Avstriyada uylar narxi necha pul bo'laysizlar? O'rtoqlar, hozir bizada 73-kun, qaranglar. Tepada ko'prik bor. Mashinalar shunday zo'r o'tib turadi, qaranglar. Bu uyni qaranglar. И orqamizdagi uyni qaranglar. Do'stim, necha pul o'ylaysiz uylarni? Uylar narxi taxminan 600 ming dollardan 800 ming dollargacha, agar luxury house bo'ladigan bo'lsa, 4 million yevrogacha bo'ladi. Qaranglar, 600 ming dollardan 4 million dollargacha mana shunaqa uyda sotib olib turgan bo'larmidinglar? И ikkinchidan, nimaga uylar yog'ochdan ko'pi? Unisini bilmadim. Nima deb o'ylaysizlar? Nimaga uylar bu yoqda yog'ochdan bo'ladi? Qaranglar, juda ham ko'p uy yog'ochdan. Yarmi yog'och, yarmi boshqacha uylar ham bor. И полный yog'ochli uylar ham bor. Qaranglar. Hozir biz tog'li zonadamiz. Bu yoqda 4 million dollarga uy olgan bo'larmidinglar sizlar? Mashinalar narxi necha pul deb o'ylaysiz? Mashinalarniki u darajada qimmat emas. 10 ming yevrodan 500 ming yevrogacha eng ko'pni yorgan mashinalar beradi. Ko'tini yorgan mashinalarni 10 mingdan 20 ming, 30 ming dollargacha olsa bo'ladi yevroda. 500 mingga вообще luxurylarni aytyapman. 500 mingga. La Ferrari. La Ferrari olsanglar bo'ladi. Endi Xudo xohlasa, Italiyaga kiryapmiz. 10 kilometrdan keyin Italiya. 10 kilometrdan keyin Italiya, orqani qaranglar. Bu yoqda mollari lekin yomon zo'r ekan, a? O'tib serob bitta. Otlarichi? Otni bilmadim.